Andijon viloyat Ulug'nor tuman hokimi 57 yashar Aslbek Yusupov 5 oktyabr kuni olamdan o'tdi. Abdulla Iskandar lavhasi. Tuman hokimligi mulozimining ozodlikka aytishicha 6 oktyabr kuni dafn qilingan Yusupov 3 oktyabr kuni paxta yig'im terimiga oid viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov o'tkazgan selektor majlisida hokim tomonidan tergalgani ortidan ish kabinetida og'zi burnidan qon ketib yiqilib tushgan. Ozodlik suhbatlashgan andijonlik vrachga ko'ra tuman hokimi gemoragik insult tashxisi bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon viloyati filiali klinikasiga yotqizilgan. Vrachga ko'ra klinik o'lim holatida bo'lgan Yusupov 3 kun mobaynida IVL apparati, ya'ni o'pkada havo almashini ta'minlaydigan uskuna bilan ushlab turilgan. Selektor yig'ilishida qatnashgan fermerlardan birining iddaosicha Ulug'nor tuman hokimi 3 oktyabr kuni selektor yig'ilishida Shuhrat Abdurahmonov tomonidan qattiq haqoratlangan. Uni selektorda viloyat hokimi o'tan afsonatiga tegib haqorat qildi, dedi suhbatdosh. U hokimning og'zidan chiqqan haqoratlarni aynan keltirdi, lekin ozodlik odob talablaridan kelib chiqib ularni bu matnda keltira olmaydi. Ozodlik viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov bilan bog'landi. U Aslbek Yusupovning ismini eshitishi bilanoq majlisdaman deb telefonini o'chirib qo'ydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Shuhrat aka? Rahmat. Ozodlik radiosidan telefon qilyapman. Men bu Aslbek Yusupov majlisdandim men hozir. Majlisdagi bir pasta telefon. Xo'p. Marhum tuman hokimining janozasida qatnashgan tuman hokimligi mulozimining ozodlikka aytishicha, Yusupov tuman paxta yig'im terimini samarali tashkil qilish uchun keyingi 2 hafta mobaynida uzluksiz ishlab toliqib qolgan. O'zi u kishining hokim bo'lib kelganiga 7 oycha bo'ldi. Aslbek Akramovich shu yilning 22 fevralda Ulug'norga hokim bo'lib keluvdi. Tirishqoq va ishchan edi. Unaqa kasal bo'lganini ham bilmaymiz. Paxta masalasidagi raqamlar borasida rahbarlardan e'tiroz bo'ldi selektor paytida. O'rindan turib yurmoqchi bo'ldi, keyin munkib ketdi. Tez doktor chaqirdik, ammo kecha kechqurun o'tib qoldi. Bugun peshinga chiqardik. 3 bolasi ortda qoldi rahmatlikning, deydi suhbatdosh. Andijon viloyat hokimligidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, 3 oktyabr kuni Ulug'nor tumanida paxta terimi hajmi kamaygan. Tuman 2 oktyabr kuni 660 tonna, 3 oktyabr kuni esa 543 tonna paxta topshirgan. Tuman hokimi lavozimida olamdan o'tgan Aslbek Yusupov bundan oldin O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi huzuridagi sug'oriladigan yerlarning meliorativ holatini yaxshilash jamg'armasini boshqarish departamenti direktori lavozimida ishlagan. Direktor